мана Япинкинларда 14-нче февраль көне бүйүк бабабыз Захирдин Мухаммад Бабыр хазаратларынын таваллуд күнлөрү. Мен жакында Дехли шаарында болуп кайттым ва Бабыр бабабыздын эмне кадар улуу инсан болгондугу, кишинин авлодлары 350 жыл мобайында бир Хиндистанда бир давлатны жүдө хам катта мамлекетке айландырганлыгы, кишинин фарзандлары, набиралары, хаммасын курган иншоотлар, касрлар, сарайлар, кылган ишлери ва бүгүн буньёт кылган бир халкны, миллетни көрүп şu Peygamberimiz aytadılar ki padişahlar Xudanın yerindəki sayalardır. Mana şu aynan söz Baburda büyük bir zatni Baburda büyük zatlara nisbətən aytılğanlığını görüb guvahı oldum. İndi мен жакында көрдүм Захирдин Мухаммад Бабыр хазыратлары бүгүнкү күндө эң машгур китеп жаһанны Гиннеслер китебине кирген экен окуп калдым. Мен şu узак ойладым кайсы мавзу боюнча Гиннеслер китебине кирген болушу керек. Бабырнама китебини хакыктан окуп карасаңыз, буну бүгүнкү күндөгү 20-та академик эми жаза алмайдыган даражада буюк китеп. Бул тарыхый китеп, бул бадий китеп, бул географик китеп, бул биологик китеп. Ошондой бир 5-6 академик эми кыла алмайдыган ишти Бабыр хазыратларынын өзлөрү кылган, жазган. Мен мана şu Бабыр номи үчүн Гиннеслер китебине киргенмикин деп ойлогандым. Унда эмес. Кейін ойладым ки, Бабыр хазыратларының авлады 350 жыл мобайында бүтін мамлекетке патшалық қылып тұрғанлығы үшін Гиннеслер кітабына кірген мүмкін десем, ұям емес. Чүнки біламыз көп императорлар, көп саркардалар өзінен кейін avlodi qolmagan va 350 yil emas, hatto 3 yil ham qolmagan imperatorlar ko'p. Masalan, Aleksandr Makedonskiy ham, yoki boshqa Ivan Grozniy ham, yoki Pyotr I, yoki mana Gitlerda, yoki Leninda olib qarasa, ularda avlod hech kim hech narsa qolmagan. Aslida esa bu juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan narsa. Bu insonni o'zini farzandiga tarbiya bera olish insonni na qadar buyuk qobiliyati shundan iboratki o'zini farzandiga tarbiya bera olish. Bu juda ham qiyin narsa. Mana shu Bobur bobomizni o'zini farzandlariga bergan yaxshi tarbiyasi, ilmi, ma'rifati tufayli mana shu avlod 350 yil mobaynida bir juda ham katta saltanatga podsholik qilib keldi. Shunda Himoyun Mirzo, undan keyin Akbar shoh. Mana shunday juda ham katta bir ishda o'z farzandlariga muhabbat tufayli mana shu avlod dunyoni boshqarib keldi 350 yil mobaynida Hindistonda. Boyagi so'zim davomi sifatida shuni aytmoqchimanki, nega qaysi Bobur hazratlarining qaysi jihati bilan bu Gineslar kitobiga kirdi? Mana shu o'ylandim. Bu shunday iborat ekanki, Bobur Mirzo 3000 ta askari bilan 100 minglik Ibrohim Lodini, ya'ni Hindistonda bir katta podshosi Hindistonni bosib olishda 3000 ta askar bilan 100 mingta askarni yengganligi mana shu tarix misli ko'rilmagan narsa ekan. Bu mana shu narsa bugungi kundagi jahon rekordlar kitobiga kirgan. Bu haqiqatan aql bovar qilmaydigan narsa. 3000 ta odam bilan 100 minglik askar yengish. Va buni nima sabablari bor ekan deb o'ylab qaradim. O'ylab qarasam, o'zimcha bir javob topgandek bo'ldim.
Bobur Mirzoning buyukligi shundaki, u kishi tug'ilganlarida mana buyuk shaxslarning hayoti ham juda qiziq bo'ladi. Tug'ilganlarida Boburning ismi Zahiriddin bo'ladi. Xo'ja Ahror Vali hazratlari u kishiga Bobur deb ism qo'yadilar. Tug'ilganda. Qarang, ko'ryapsizmi, bitta farzand tug'ildi. Unga bir o'sha paytdagi eng katta avliyolardan biri, ishonlardan biri, Xo'ja Ahrorday, Validay inson kelib, yangi tug'ilgan chaqaloqqa o'zlari ism beradi. Bobur deb ism beradi. Mana shu Xo'ja Ahror Vali hazratlari o'sha Bobur Mirzo Samarqandni bosib olish uchun borganlarida yo'lga chiqadilarki, yo'q dedi, Bobur desan to'xtadi, sen Samarqandni da qon to'kishga haqqim yo'q dedi, chunki men bu yerda yashayman dedi. Bobur Mirzo Samarqandni fath etmasdan Qobulga ketadi. Qobuldan keyin Afg'oniston, Hindistonga ketadi. Ko'rdingizmi? Bobur Mirzoni bitta ustozlarini bitta so'zlari bilan butun askar bilan borib Samarqand oldiga borgan odam bir odam shu Xo'ja Ahror Vali chiqib o'sha kishini bir oz gapi bilan o'sha yurtni bosib olmasdan qaytib ketadi. Qaytib ketadi. Mana shu qaytib ustozni so'zlariga kirganliklari uchun Alloh taolo kishiga baland iqbol berib Samarqand emas, mana Afg'oniston. Afg'onistonni fath etdi, Afg'onistondan keyin Hindistonni fath etdilar. Ustozning so'zlari kirganligi uchun. Biz Afg'oniston oson emasdi o'sha paytda ham bosib olish. Mana bugungi kunda 30 yildan buyon Amerika, Rossiya ko'p davlatlar 30 yildan beri Afg'onistonni bosib ololmagan narsani Bobur Mirzo 3 kunda bosib oldi. Fath etgan 3 kunda. O'sha ustozning so'zlariga kirganligi uchun. Va o'sha bilan 3000 ta odam bilan Hindistonga borib 100 minglik qo'shin jengan, mana shu ustozni so'zlariga kirganliklari, ustozni ra'yiga qaytarmaganliklari tufayli. Bu Bobur Mirzo buyuklik shundan iboratki, bu ikkita buyuk bir cho'qqini birlashgan joyda dunyoga kelgan. Yangi Chingizxon ona tarafdan Chingizxonlar avlodidan, ota tarafdan Amir Temuriylar avlodidan. Bobur Mirzoni tug'ilgan joyi ota tarafdan Temuriylar, ona tarafdan Chingizxonlar tutashgan joyi bor. Mana shu odam, mana shu odam borib Hindistondagi bir buyuk davlatni fath etdi. Endi bugungi kundagi hamma Hindistondagi hamma urf-odatlar shu Boburlar qurgan urf-odatlari bo'yicha, ta'omili bo'yicha yashanadi. Bugungi kunda aytaylik, Boburni nimasi odamni qoyil qoldiradi? Inson sifatida, sheriyatiga gap yo'q. Boshqa inson sifatida bitta imperiyani boshlig'i, ya'ni Hindistondagi boy davlatni boshlig'i o'zini farzandiga, o'zini bolalariga shu qadar mehr muhabbatli edi. Kishi dunyoga hech qachon boylik qo'ymagan. Ko'ngil qo'ymagan, lekin farzandlariga shu qadar tarbiya bergandiki, shu qadar ularni ma'rifatli, ma'naviyatli odam qilgandiki, shu Humoyun podsho o'zi Panjobda vali bo'lib turgan paytlarida otasiga aytadiki, otajon dedi, men sizni borib ko'rsam ruxsat berasizmi dedi. Bobur Agrada podsho, Humoyun Panjobda podsho vali, ya'ni bitta viloyatni boshlig'i, ruxsat berasizmi dedi. Bobur Mirzo aytadiki, o'g'liga yo'q dedi, sizning qo'lingizda dedi, butun viloyat odamlari sizni kutib turibdi dedi, qanaqasiga siz ularni tashlab mani yonimga kelasiz suhbat dedi. Keyin oxiri Humoyun Mirzo aytadiki, ota dedi, ruxsat bering, sizni ko'ray dedi, men siz bilan bir soatlik suhbatim dedi, mani butun viloyatdagi boyliklar hammasiga almashaman deydi. Farzandni otaga bo'lgan muhabbat. Men dedi, sizni suhbatingiz bilan bir soatlik suhbatingiz menga butun viloyatni boyligidan ko'ra azizroq deydi. Xuddi shunaqa muhabbat
Бобрда узун оғлига нисбатан ҳам бор. Шухмоин мирзо хасталанib қолганда одамлар айтишадики, сан энг қиммат нарсансан, мана шу салтанатда энг қиммат нарсансан, берген қурбонлик қилган деди. Мана шу Хумоин мирзо тузалиб кетади. Ўшанда ўша bugungi kunda ham bor ko'hinur olmosi dunyoda juda katta ko'hinur olmosi bor edi. Uni o'sha paytda ham dunyodagi eng qimmat olmos edi. Mana 500 yil o'tib ham bugungi kunda bor, bugungi kunda ham o'sha eng qimmat olmos bo'lib turibdi. Ko'plar aytadiki, mana shu olmosni siz qurbonlik qiling dedi. Bobur Mirzo aytadiki, yo'q dedi, men eng aziz narsamni qurbon qilishim kerak edi. Bu saltanatda eng men uchun eng aziz narsa deb bu mening jonim dedi. Mana shu olmos dedi, meni o'g'limni joniga teng bo'libdi dedi. O'g'limni joniga teng narsa meni jonim. Alloh taologa iltijo qiladiki, meni jonimni olib o'g'limni tuzatgin dedi. Qarang, Бобур Мирзога бутун Ҳиндистонни бойлиги қолида турибди. Дунёни бойлиги қолида турибди. Лекин Бобур Мирзо кўзи шу қадар тўғди, бу олтинларни биронтаси назар қилган йўқ. Мана жуда кўп подшоҳларни кўряпмиз, ер юзи тарихида подшоҳлар ҳаммаси бойлик учун ўзининг фарзандларини қириб юборган, қириб ўлдириб юборган. Иван Грозни ҳам қирган, Пётр I ҳам қириб юборган ўзининг болаларини. Boshqalar ham qilgan, mana shu o'zini, mana shu farzandlarim taxtga chiqmasin. Lekin Bobur Mirzo farzandim sog'aysin deb butun eng qimmat aziz narsalarni beradi. Mana shunaqa tufayli avloddagi bir-biriga bo'lgan mehr tufayli 350 yil mana shu saltanat yashayapti. Bugungi kunda o'sha Bobur Mirzo qurgan jome masjidi 50 ming odam sig'diradi. Bu Makkadagi va Madinadagi payg'ambarimizni masjiddan keyingi eng katta jome masjidi. O'sha Bobur Mirzo vafot etgandan buyon bugungacha har jumada Bobur Mirzoni haqiga duo qilinadi. 50 mingta odam. Men yaqinda Dehliga bordim. O'sha buyuk Akbar shohni, ya'ni Bobur Mirzoni nabirasini qabriga borib ziyorat qildim, Qur'on tilovat qildim. O'sha yerda musofir odam 2 rakat namoz o'qish kerak. Shu Bobur Akbar shoh qurgan qasrda kirib 14 rakat namoz o'qidim va shunaqa ruhim yengil bo'ldi. Qanaqa bu faiz, qanaqa baraka. Mana shunda bir buyuk avlodlarda nabiralarimiz, farzandlarimiz biz mana shu. Endi yaqinda 14 fevralda meni yana Hindistonga chaqirishgan. Meni Hindistonda hind tilida va ingliz tilida kitobim chiqdi. Mana shu gapning qisqasi yaxshi degan kitobim, she'rlarim chiqdi. Hindistonda Dehlida 14 fevralda Bobur Mirzo tavallud kunlariga butun dunyo shoirlari festivali bo'lyapti. Men o'sha festivalda qatnashaman va xursandmanki, bizni mana shu buyuk bobomizni tavallud kunlarini 1 milliard 200 millionlik aholi, Hindiston aholisi katta bayram qilyapti. Butun dunyo shoirlar festivalini o'tkazyapti. Bu albatta meni yuragimni faxr deb yuritadi. Men o'sha festivalda qatnashaman va ko'raman, ya'ni Bobur Mirzoni orzulari qancha ushalganligi. Yer yuzida hamma shoirlar keladi. Bu o'sha Bobur Mirzo tafakkurini yog'dusidan shu asrlar o'sha porlab turgan yog'dusidan ma'rifatga oshib ketdi.